Saylov jarayonlarida biz elektorat so'zini ko'p eshitamiz. Bu so'z nimani anglatishini bilasizmi? Partiya elektorati deyilganda kimlarni tushunamiz? Elektorat so'zi lotincha elektor, saylovchi so'zidan olingan bo'lib, odatda muayyan siyosiy partiya yoki nomzodni qo'llab-quvvatlaydigan saylovchilar guruhini anglatadi. Oddiy qilib aytganda, qaysi partiyaning g'oyalari va dasturlari mening qarashlarimga mos kelsa, men o'sha partiyaning elektorati hisoblanaman. Partiyaning muvaffaqiyati aynan ularning elektorati saylovlarda qanchalik faol bo'lishiga bevosita bog'liq. Hozir sizlarga O'zbekistonda faoliyat olib borayotgan siyosiy partiyalarning elektorati, ya'ni qo'llab-quvvatlovchilari haqida aytib beramiz. Ammo avval keling, qiziqarli faktni ko'rib chiqaylik. Britaniyada 1918-yilda Birinchi jahon urushidan so'ng 30 yoshdan oshgan ayollarga va 21 yoshdan katta barcha erkaklarga saylov huquqini berish to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi saylovchilar sonini 2 barobar oshirdi va mamlakatdagi siyosiy raqobatni sezilarli darajada o'zgartirdi. Xo'sh, O'zbekistondacha siyosiy partiyalarni kimlar qo'llab-quvvatlaydi? Bugungi kunda O'zbekistonda 19 million 600 ming saylovchilar bor. So'nggi parlament saylovlarida saylovchilarning 70% ishtirok etgan va unda 5 ta partiya ham parlamentda deputatlik o'rinlarini olishga erishdi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi. Bilamizki, O'zLiDeP qulay va ixcham davlat boshqaruvi, inson qadri va manfaatlari ustuvor bo'lishini istovchi elektoratga tayanadi. Liberallar biznesni qo'llab-quvvatlash, fuqarolarning ijtimoiy himoyasini samarali tashkil etish, jarimalarni kamaytirish, erkin yashash sharoitlarini yaxshilash kabi tashabbuslarni ilgari suradi. Shu sababli partiyani odatda jamiyatda erkinlik xohlovchilar, ya'ni progressiv, faol va vatanparvar yoshlar, tadbirkorlar va ishbilarmonlar, fermerlar, ishchi va xizmatchilar, fan, ta'lim, tibbiyot va byudjet xodimlari, san'atkorlar, sportchilar, siyosatchilar va jurnalistlar, vatandoshlar va mahalla faollari qo'llab-quvvatlaydilar. Adolat sotsial-demokratik partiyasi. Adolat partiyasi adolat va tenglikni qadrlaydiganlarga tayanadi. Ularni so'l markaz pozitsiyaga moyil qatlam, ya'ni davlat aralashuvi mavjud bo'lishini, biroq uni qonun bilan cheklash tarafdori bo'lganlar. Asosan yuridik soha vakillari, advokatlar, notariuslar, yuqori malakali mutaxassislar, muhandis, texnik va ilm-fan sohalari vakillari qo'llab-quvvatlaydi. Ular barcha fuqarolar uchun imkoniyatlarini ko'rishni xohlaydilar. Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'nglar sifatida milliyatchilik mafkurasini ilgari suradi. Ushbu partiya milliy meros va an'analarga sodiq elektoratga tayanadi. Bu milliy qadriyatlarni saqlashga intilayotgan ziyolilar, tarixchilar, hunarmandlar, turizm, xalq tabobati sohalari vakillari, an'anaviy qadriyatlarni qo'llab-quvvatlovchi fuqarolardir. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi XDP so'l elektorat manfaatlarini ifodalaydi. Ular barcha sohalarda davlat mas'ul bo'lishini istaydilar. Ayniqsa, davlat yetarlicha maosh, pensiya va nafaqalar bilan ta'minlash kerak deguvchilar, ya'ni kam ta'minlangan fuqarolar, ehtiyojmandlar, pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, ko'p bolali oilalar ayollari, yolg'iz keksalar, faxriylar, ishsizlar kabi qatlamlar manfaati uchun kurashadi. O'zbekiston ekologik partiyasi. O'zbekiston ekologik partiyasi havo tozaligi uchun kurashuvchilar, yashil iqtisodiyot tarafdorlariga e'tibor qaratadi. Ularning elektorati sifatida ekologlar, ekologik muammolari mavjud hududlar aholisi, olimlar, yoshlar, atrof-muhitga befarq bo'lmagan shaxslarni keltirish mumkin. Bizning partiyalar elektoratini yuqoridagi kabi tasniflashimiz shartli albatta. Har kim kasbi, mavqei yoki qarashlaridan qat'iy nazar, o'zi istagan nomzod yoki partiya uchun ovoz beradi. Siz ham saylovchi sifatida o'z qarashlaringizga mos keladigan partiyani tanlashingiz mumkin. Xo'sh, siz ko'proq qaysi partiya uchun ovoz bergan bo'lardingiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.